Farg'ona shahridagi Oybek Raddom endi xususiy больница, endi u davlatniki emas, ya'ni pulli больница bo'lib ketganidan xabaringiz bormi? Ya'ni Farg'ona viloyati perinatal markazida endi homilador ayollarning tug'ishi bepul emas, hammasi pulli. Xo'p, biz O'zbekiston tumani Yaypan shahrida o'zimiz Raddomga bordik. Bizga aytishdi, bizda yaxshi malakali shifokorlar yetishmasligi sababli va bizdagi sharoitlar yaxshi bo'lmagani uchun biz sizni Farg'ona viloyati perinatal markaziga jo'natamiz. Sizlardagi, ya'ni ayolingizdagi homilaning ikkitaligi sababli ularni asrab qolish va yaxshi parvarish kerak. Biz sizga Farg'ona viloyatidagi perinatal markaziga yo'naltiramiz. Bizga yo'llanma berishdi, ya'ni 151-sonli qaror bilan. Undagi qarorga asosan hatta ayolingizni lecheniya olib yotishi besplatniy yo'llanma bo'lgani uchun, biz yo'llanma berganimiz uchun kserva, ya'ni yorib olish va boshqa dori-darmonlar o'zingizdan deyishdi. Men xo'p dedim. O'sha 1 million so'm ekan kserva yorib olishi. Men $100 beraman deb rozi bo'ldim. Qolgan dori-darmonlari, yozgi ovqati ham, ya'ni o'zimizdan bo'ladi. Nima tushundim. Hop, yetib bordik, hatta bizni kutib olishdi va bizdagi, ya'ni qarorni umuman qarab ham qo'yishmadi va bizni qabulxonadan kirgizishmadi. Ya'ni siz 3 kun yotishi uchun 1,800,000 so'm to'lov qilasiz. Bo'ldi. Undan oldin sizni tekshirmaydi ham, o'zi ham qilmaydi, qabulxonadan ichkariga umuman qo'yishmaydi. Holatingiz qanaqa, siz o'lasizmi, qolasizmi? Birinchi kassaga borib 1,800,000 so'm 3 kuniga to'laysiz. Undan keyin sizni qabul qilishadi. Xo'p, undan keyin 1,800,000 ning ichida tug'ish unaqa emas, faqat 3 kun qarash. Agar sizda kserva holat, ya'ni bolani yorib olish bo'lsa, siz yana 1 million so'm qo'shib berasiz. Sizda o'bshi 2,800,000 to'lov qilinadi. Undan tashqari kservadan keyin ayol kishi darrov Raddomni 3 kunda javob bermaydi, bir hafta 10 kun qolib ketishi mumkin. Ba'zi insonlar aytishyapti, biz 13 million bilan chiqdik. Kimdir aytadi 12,5 million bilan chiqdik deydi. Umuman tekinga sizda qarashmaydi. Chunki ularda aytishda endi bu больница xususiy va sizga shuncha eng zo'r Farg'onadagi vrachlar qarashadi, bizdagi eng zo'r sharoitlar bor. O'shaning uchun bizda shunaqa to'lovlar qimmat. Endi qaranglar, nima uchun davlat больницаlarida, ya'ni o'zimizdagi Yaypanda shunaqa eng zo'r vrachlar yo'q? Nima uchun shunaqa eng zo'r sharoitlar qilinmaydi? Xususiy больница majburiy emas, ixtiyoriy. Siz xohlasangiz o'zingizni tumaningizda tug'diring xotiningizni, lekin ba'zi ixtiyoriy shaharliklarga ham, qishloqdan kelganlarga ham ixtiyoriy sharoit zo'r больница deyapti. Agar menda davlat больницасida eng zo'r shifokorlar ishlaganda va eng zo'r sharoitlar bo'lganda, men Farg'onaga bu xotinimni, ya'ni ayolimni olib kelib o'tirmas edim. Bir ayol, siz o'ylab ko'ring, bir kunda 600 minglik ovqat yeydimi? 3 mahal ovqatlanar ekan. Xo'p, bizda televizorlar, sharoitlar bor deydi. Raddomga dard bilan borgan ayol televizor ko'radimi? Prichom bitta televizor. Undan keyin men qo'ng'iroq qildim o'zimizga Yaypanga, bizni jo'natgan, bizga yo'llanma yozib bergan doktorga telefon qilib, siz yozib bergan yo'llanma bizga umuman imkoniyat ham bermadi, ligota ham bermadi. Desam, endi kerak bo'lsa farzandingiz tirik qolishini xohlasangiz, xotiningiz sog' qolishini xohlasangiz, kerak bo'lsa topasiz o'sha pulni deyapti. Tushunyapsizmi? Menga shifokor, undan ko'ra o'zimga ishon. Men sizlarni chiroyli qilib tug'dirib olaman. Kelinglar o'zimga dishtoniga. Meni kelinim ham yaqinda $5,000 ketdi, egizak farzandli bo'ldi. Kerak bo'lsa topasiz deyapti. Shifokorda og'zidan chiqayotgan gap. Menda audio zapslari ham bor. Qo'yib beraman agar kerakli joyga, kerakli paytda kerak bo'lsa. Endi qarang, aytyapti katta perinatal markazida Suyarkulova va Madhiya Erkinovna ishlar ekanlar. Suyarkulova va Madhiya Erkinovna, ya'ni o'sha Oybek Raddomda glavniy bosh vrachi. Aytyaptilarki, batta hamma rozi bo'lib to'laydi. Hech kim norozi bo'lib, bitta siz to'polon qilyapsiz deyapti-da. Endi qarang, atigilarda hamma menga bir najot istayotganda kulib qarab turibdi. Agar men noto'g'ri gapirganimda, atigilar o'chira ovozingni, sen noto'g'ri gapiryapsan. Biz xursand bo'lib 12,5 million 10 kuniga, qolgan kunlarga 1,800,000, kimdir 5 million, endi kimda qancha ketganini men hisoblamayman. Bemalol kulib to'layapmiz degan odamni men ko'rmadim. O'sha Oybek Raddomda bitta inson 1,400,000 ko'tarib kelayotgan, ya'ni kimdir eri. Oyog'ida eski rezinka tapichka. Kim hozir rezinka tapichkada yuradi? Uyingizdek bir tualetga kirib kiymasangiz, ko'chaga kiymaysiz. Nima? Ko'tida qo'pol qilib aytganda brija, oyog'ida rezinka tapichka, qora paketda $100 da ko'tarib kelyapti. Endi u pulni u qayerdan oldi ekan, o bechora? Nima deb o'ylaysizlar? Xo'p, men klubdagi raqqosa emasman, bunaqa o'ynab pul topmayman. Kuniga prosta lecheniya olish uchun kuniga 600,000, 10 kuniga 6 million to'lab, yana tug'ishiga, boshqasiga 2,800,000, balki 12,000 kim Raddomga 12,000, 13 million bilan boradi. $1000 bilan kim boradi hozirgi zamonda? Lekin majburlikdan boryapti. Biz deydi 32-33 haftaliklarda 151-qaror sug'urta bo'lsa, tekinga olishimiz mumkin, lekin sizlarga 35 haftalik ekan, gap ko'paytiradi, xullas sizda qabul qilmaydi.
Faqat soxta. Pulini to'laysiz, tug'asiz. Pulini to'lamasangiz qabulxonadan u yog'iga kirmaysiz. Ba'zi bir tushunmagan odamlar, "Ha, xotining, bola chaqang kerak bo'lsa topasan-da" deyishingiz mumkin. Lekin bizdagi holatni siz qayerdan bilasiz? Bizdagi holatda homila muddatidan oldin katta bo'lib ketgan, ya'ni lekin tug'ishga hali xom, ya'ni ularning o'pkasi ochilmagan. Bizda 10 kun, 15 kun yoki bir hafta bor. Bolani o'pkasini ochish uchun ayol kishiga deksametazon qilinadi. Ya'ni deksametazon aptekada 3 kun olmoqchi bo'lsangiz 4000 so'm turadi deksametazon. 4000 so'm. Xo'p. Undan keyin 3 kun yotishiga kuniga 100 mingdan hisoblaylik. Xo'p, yeb ichtisini. Ana 200 mingdan deylik. Ana 600 ming, 700 ming bo'lar, lekin 1 million 800 ming. Nima uchun 3 kun qarashiga 1 million 800 ming to'lash kerak? Dalsh agar konserva bo'lsa va yotsa 10 kuncha qolib ketsa, 12 kun qolib ketsa, 12,5 million, 13 million. Bu rostdan ham qimmat. Chunki bu oshqozon operatsiyasi emas, yo xirurgicheskiy emas, bu srochniy raddomda ayollar uchun. Misol, qancha yosh ayollar o'lib ketyapti. Nimaga hozirgi kunda ayollarda o'lim soni ko'p, ya'ni tug'ruqda o'lim ko'p. Demak, masala oddiy. Sizda yetarlicha pul bo'lmasa, sizni qabulxonadan ham qabul qilishmaydi. Demak, oq yo'l joiz jannatdan bo'lsin.